intensiv bog'larning ahamiyatini juda yaxshi bilasiz qisqa fursatda yuqori hosil olish imkoni yaratiladi qolaversa bu bog'da pishgan mevalarning mahalliy navlarga nisbatan sifati ham ancha yuqori bo'ladi namangan viloyatining o'ychi va uchqo'rg'on tumanlarida tutashgan adirlarda tadbirkor ham intensiv bog'lar yaratgan avvalroq o'rik hosili haqida lavha bergan edik bugun esa olxo'rilar pishgan ular shunchaki oddiy olxo'ri deyotgan bo'lishingiz mumkin ammo adashasiz batafsil reportajda botirjon qodirov ish boshlaganiga 3-4 yil bo'ldi oldinlari bu yerlar yaylov dasht hududi sanalgan ish boshlanishidan avval tuproq unumdorligi va unga mos keladigan mevali ko'chatlar o'rganildi shundan kelib chiqqan holda o'rik bodom va olxori ko'chatlari chetdan olib kelinib iqlim sharoitimizga moslashtirildi usbu ko'rib turganinglar navi hisoblanadi bu amerika seleksiyasi mahsuloti yangi nav yangi olmatrafd ixtiro qilingan ko'p bo'lmagan lekin shu bilan birga bugungi kunda jahon bozoridagi eng xaridorgir navlardan biri hisoblanadi ko'pchilikda shunday tushuncha borki intensiv bog'lar uzoq yashamaydi deyishadi mm hosildorligi -hmm. past bo'ladi deyishadi shaxsan men bunga umuman qo'shilmayman aksincha intensiv bog'lar an'anaviy bog'larga qaraganda hosildorligi yuqori bo'ladi mm -hmm. va umri ham uzoq bo'ladi sababi e, bularni parvarishlash tartibli bo'ladi rejali amalga oshiriladi har bitta qilinadigan ish oldindan reja qilib qilinadi mana o'zilar ko'rib turibsizlar nihoyatda hajmi katta har bitta mevani shu bilan birga hosildorligi nihoyatdakuh katta kasalliklarga chidamli nav hisoblanadi intensiv ko'chatlar agrotexnikasi vaqtida bajarilsa hosildorlik ham shunga yarasha bo'ladi deydi tadbirkor mahsulot sifat jihatidan yuqori baholanganligi bois to'liq eksportga yo'naltirilmoqda birgina olxo'rning o'zidan yuz tonna mahsulot xorij bozorlarga yetkazilmoqda ushbu nav o'zbekiston iqlimida va o'zbekiston tabiatga nihoyatda yaxshi moslashgan nav hisoblanadi buni mahsulotni hosildorligidan ham kalibridan ham ko'rishimiz mumkin mana ko'rib turibsizlar hozir mahsulotimizni har bittasi nihoyatda hajmi katta hosildorligi yuqori albatta dasht va kengliklar hududida bog' barpo etishning o'zi bo'lmaydi eng avvalo suv sug'orish masalasi kishini o'ylantirishi mumkin bunda esa tomchilatib sug'orish texnologiyasi yaxshi va kutilgan samara berilishi aytilmoqda shu bilan birgalikda sug'orishning va suv sarfining nazorati bo'ladi deydi tadbirkor bu kun xulgar ismoilova namangan